Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, akalar, ukalar, sog'-salomat bo'lsalar hammalaring. Bu video tezkor video, qisqagina, chunki yaqinda oxirgi qo'ygan videoyimiz juda ham promotorlarga boy bo'ldi. Buni ham Alisher akamiz montajini zo'r qilib berganlardan deb o'ylayman. Xo'p, videoda va'da qilingan nimani, videoni tez orada inshaalloh ishlab beramiz, chunki videoni ishlayotganimizda podpischiklar 800 atrofida edi. Video qo'yilayotgan paytda 800-850 atrofida edi. Juda ham tezlik ravishda obunachilar hozir bilmayman 1.5 mingga yaqinlashib qoldik. Hammalaringga rahmat e'tibor uchun. Alloh xohlasa, tez orada o'sha aytilgan videoni qo'yaman. O'sha bitta akamiz nimada yozibdilar kommentariyada yolg'on aralashgan daqa bo'lib qopti degandilar. Shuning uchun haligi yolg'onchi bo'lib qolmay, video qo'yayotganimizda juda ham qisqa edi, shuning uchun tez orada men harakat qilaman. Aytgan videomni inshaalloh qo'yamiz. Hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar.